Hayotdan o'tdi mani bolaligim, ilk muhabbat, ilk sevgim, ilk nodonlik, shodonligim. 22-maktabda o'tdi mani bolaligim, ilk muhabbat, ilk sevgim, ilk nodonlik, shodonligim. Guli nuri yetti ani go'zallari, Guli nuri yetti ani go'zallari, Guli nuri yetti ani go'zallari, Guli nuri yetti ani go'zallari. Assalomu alaykum aziz meni tomosha qilayotgan qadrdon yurtdoshlar. Kun sayin barchamizni orziqib kutgan kun 2026-yil odimlab kirib kelmoqda. Barchangizni kirib kelayotgan yangi yil bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Oilangizga baxt, quvonch va shodlik olib kelayotgan yangi yilimizdan ko'p-ko'p orzularimiz bisyor. Bisyor orzular qurshovida yashayotgan har bir xonadon egalariga ana shu orzularni bugun yangi yilda albatta bag'ringizga quchoq ochib kutib olishingizni xohlab qolardik. Kelayotgan yangi yil barchangizga zafar, omad, quvonch, shodliklar ola kelsin. Bayramingiz muborak, aziz Mingbuloq ahli. Mingbuloq Raj ijodkoriga biz aynan intervyu berayotganimizdan bag'oyat xursandmiz. Omon bo'linglar, bayram muborak azizlarimiz. Yetti ani go'zallari, yetti ani go'zallari, Guli nuri yetti ani go'zallari, Guli nuri yetti ani go'zallari.